innovatsiya rivojlanish vazirligi markaziy apparat xodimlari bilan suhbat qilinadi. Men kadrlar bo'limi boshlig'i Manzura Jumatova, strategiya rivojlantirish boshqarmasi boshlig'i Jumayev Farhod, korrupsiya kurashish nazorati bo'yicha mutaxassis Tozarov, ham yuristimiz ham keladi. Siz Yama Akhbar Tahlil bo'limiga bosh mutaxassis lavozimiga nomzodingizni beribsiz. Qisqa o'zingiz to'g'risida ma'lumot berib, nimaga vazirlikni, nimaga mana shu vakansiyani tanlaganingiz to'g'risida gapirib o'tmang. Tug'ilganingiz, o'sganingiz, gapirmang. Ish faoliyat to'g'risida gapiring. Endi nima uchun tanladingiz vazirlikni, vazirlik holatini o'rganib chiqdingiz, innovatsiya rivojlanish vazirligiga sizning tarafdan nima holat sizga yurishdik? Topshiriqlar berganlar, strategiyamizni qanaqa ekanini. O'zi 2022-2030 yillardagi o'sha innovatsiya vazirligining strategiyasi bilan tanishib chiqqandim. Unda o'sha startup, keyin biznes inkubator, biznes akselerator, keyin crowdfunding, keyin co-finance. Shunga o'xshash keyin sohalarni birinchi o'zingiz tanishtiring, oxirgi ish faoliyatingiz to'g'risida gapirib o'zim to'g'risida tanishtiradigan bo'lsam, anaqa Chinozda adliya bo'limida yetakchi maslahatchi lavozimida faoliyat ko'rsatganman. Yaqinda adashmasam 2 oy oldin unaqa 3 darajali yurist unaqasini berishgandi. Darajasini bundan tashqari 2 o'qishda ham, 2 oliygohda ham o'qiyman. Moliya institutini 2 kurs. U qanaqa o'qiysiz? Soliq yo'nalishida o'qiyman. Soliq yo'nalishida sirtqidami yo ochni o'qiysiz? Sirtqi. Sirtqi nechinchi kursdasiz? 3 kursda o'qidim. Nimaga o'qib yurisprudensiya bu yerda o'zi moliyaga o'tib ketdingiz nima sababdan? Chunki nima deydi? Ko'pchilik mana hozir vazirlarni faoliyati bilan tanishib chiqqan paytdan ularni ko'pchiligi ikkita mutaxassislik bildirgan ekan. O'ylashimcha, undan tashqari bitta yo'nalishni bilish boshqa, ikkita yo'nalishni bilish boshqa, ikkalasini chambarchas bog'lash bu yana bir bosh ham deb o'ylayman. Shuning uchun ikkinchi o'qishni ham imkoniyatim borligi uchun o'qidim. O'qiyapman to'g'rimi? Endi yurisprudensiyani qaytaring, magistraturasini o'qitib bitta soha bo'yicha. Yo, uni keyinchalik yana rejam bor, prosta anaqa. Moliya instituti muhimroq deb hisoblanadi. Xo'p, axborot tahlil, yig'ma axborot tahlili uchun nima uchun? Axborot tahlili uchun birinchidan tahlil qilish va sintet analiz qilish o'zimda qobiliyatlari bor. Axborot tahlil bo'limini vazifasi o'zi murakkab jarayon hisoblanadi, chunki agar axborot tahlilida faoliyat yuritadigan, misol uchun inson bo'lsa, u o'sha joyda ko'proq, chuqurroq narsa o'rgana oladi deb o'ylayman, chunki butun bir boshqarmani faoliyati deputat vazirlikni faoliyati shu yo'nalish orqali o'tadi. Bitta bu vazirlikda emas, boshqa vazirlikda ham xuddi mana shunaqa axborot tahlil o'sha boshqarmasi. Innovatsiya faoliyati to'g'risidagi qonunning 3 moddasiga asosan innovatsiya fuqarolik muomalasiga chiqarilgan yoki shaxsiy ehtiyoj uchun foydalanadigan samarasi iqtisodiy ijtimoiy sohada katta natijani ta'minlaydigan yangi ishlanma, bevosita yangi ishlanmani ham tarixini ko'rib o'tadigan bo'lsam, yangi belgilarga ega bo'lgan o'sha qo'llanishli amaliyotda ijtimoiy iqtisodiy sohada katta samarani ta'minlaydigan intellektual faoliyat natijasi hisoblanadi. Bevosita innovatsiyaga yana to'xtalib o'tadigan bo'lsak, innovatsiyani o'zini subyektlari bor. Subyektlarga kimlar kiradi? Innovatsion faoliyat bilan shug'ullanuvchi jismoniy shaxslar, ikkinchisi innovatsion faoliyatni amalga oshirishda o'sha davlat siyosatini amalga oshiruvchi o'sha davlat boshqaruvi va xo'jalik organlari, keyin undan tashqari innovatsion faoliyatni amalga oshiruvchilar huquqlarini himoya qiluvchi nodavlat notijorat tashkilotlar, shuningdek investor, ya'ni o'sha tadbirkorlar kiradi. Tushunarli, rahmat, bo'ladi. Xo'p, mana boshqarmani ko'rasiz, to'g'rimi? Mana qaysi boshqarma, qaysi bo'lim? O'zingizni mana shu hozirgi e'lon qilingan vakant joyimiz ham qanaqa o'zingiz ko'ryapsiz, qanaqa ishlar qilish qo'lingiz yetqurbingiz yetadi, aqlingiz yetadi degan narsa. Misol uchun o'sha tahlil qilish, misol uchun ma'lumotni tayyorlash, misol buyruq chiqarish, misol uchun asosiy maqsadim o'ylashimcha har bir biron ishga kirishdan oldin biron vazifa bo'ladi. O'zi vazirlikning ham aniq dasturi yo'nalishi bor ekan. Aytmoqchi bo'lganim, o'sha 2022-2026 yillargacha, misol uchun o'sha 50-talik, 56-talikka kirish ana shu jarayonda bevosita xodim sifatida ishtirok etmoqchiman. Qaysi mamlakatdagi o'sha vazirlikni deydi obro'yini xalqaro maydonga ko'tarish. Ma'lum, ha, u informatsiya berish kerak bo'ladi. Shu chora ko'rishda
сделать какую-то стоимость. Да, задание есть, кстати. Там целый тайлер входит. Структуру страны. Стратегия, да. А тут же пришла аналитика. Да? Новая стратегия. И как раз возможно будет и аналитическая способность посмотреть. И самое главное, человека рукой пишет. А, рукой или на компьютере? На компьютере. То, что набивает. Уже ехбар тахлил дияна, это, мысала, на бутыл вазрлийны в холле атомы, бошкарманы, мышты бошкарманы забор, труды бошкарманы забор, хабитты вылаятты. Малымот уз иш холле ат бойчы, мысала, малымот кыртшады. А айна маше ахбар тахлил, ехбар ахбар тахлил бөлімі, бүжім камнам шоғланчады. Это где-то 100 варолли манақа келады. Shunda opit bormi sizda? Nasqolko sizga vizhim kelsin to'g'ri yuridik образование bor ekan boshqa kursda? Shundan qanaqa qanaqa opitingiz bormi, tajribangiz? Ha, bu masalada xuddi shu narsa bizda anaqa rayonda ham qilinardi. Endi faqat u rayon kursda qilinardi. Endi vazirlik kursda emas. Buni sochim farq bo'lishi mumkin. Lekin umumiy anaqa o'qitim bor deb hisoblayman. Katta ko'lamda bo'lmasa ham o'sha kichik ko'lamda umumiy anaqa bor. Normativni prawo hujjatlar ishlab chiqarishda o'zingizdan hisob qo'shganmisiz? Taklif. Ish faoliyatida faqat qonunchilikni o'zgartirish bo'yicha, masalan, o'sha oxirgi payt ishlaganimizda Misr va Yangi Zelandiya qonunchiligi bo'yicha taklif berganman. O'sha normativ anaqani takomillashtirish bo'yicha yozganman. Buni anaqas innovatsiyani va qonun bo'yicha o'qibsiz, siz batafsil anaqa berdingiz-da? Yuridik bo'lgandan keyin yuridikka qaraladi. Bo'ldi. Misol keltirib gapirib bera olasizmi? Nima? Innovatsiya nima deganini? Hayotiy qasdir направление bo'yicha ana o'qish ta'limiyanda bizning sohangiz bo'yicha qanaqa innovatsiyalar kiritdi, o'sha innovatsiya nima bu? Misol uchun mana innovatsiyani biz bilamiz. Birinchisi aytganim, innovatsiya faoliyat to'g'risidagi qonun, ikkinchisi ilm-fan va ilm-fan faoliyat to'g'risidagi qonunda fundamental, amaliy va innovatsion o'sha loyihalar ketgan, o'sha ta'rif ketgan. O'sha fundamental bu bilamiz, anaqa tajriba va ko'pincha nazariya bilan asoslangan loyiha. Amaliysi bu ko'pincha o'sha ishlab chiqarish, masalan, o'sha konstruksiya bo'ladimi yoki masalan metal material bo'ladimi. Uchinchisi innovatsion bu fundamental bilan amaliyni asosida eksport import o'rnini bosuvchi eksport bo'lib mahsulot ishlab chiqarish. Bevosita taklifim masalan bor edi. Aynan shu naqada. Mana biz bilamiz, Marokash 75% unaqaga o'tib bo'lgan. Solnechniy batareya, ya'ni quyosh unaqalarga o'tib bo'lgan. Ayni paytda bizda ham xuddi mana shu narsani, chunki biz qaysidir indikator bo'yicha orqada qolayotgan bo'lishimiz mumkin. Aynan shu yo'nalishda biz orqadamiz deb o'ylayman, chunki quyosh batareyalari bilan ishlash hali u darajada bizda yaxshi rivojlanmagan. Taklifim shundan iborat ediki, o'sha Marokashni yo'nalishni o'rganish, keyin bizda ham o'sha unaqani masalan cho'l zona hududida ko'pda, masalan Buxoroda, Navoiyda shu narsani tatbiqini o'rganib chiqib joriy etish. Bu mintaqada eti vopros всегда задавала, savol energetikaga solishini berganim, men tushunib berishganimda, что chang, уже наши батареяларга chang o'tirsa, O'zbekistonda chang miqdori juda katta, уже так qilganda, уже поглощение солнечного. КПДс tushib ketadi. Но дорогое удовольствие вот эти катастрофы. Да, uni boshqacha yechimi bor. Bor ekanmi shu? Shu changi, shu solnechniy solar batareyalarni xodini bo'lib boshqa uylarga chiqqan Yevropada texnologiya bor. Yevropada chang miqdori na nobo. No, baribirga ham xodi bordi. Xod qilish kerak, changni tozalaydigan qanaqa bo'lgan texnologiya. Ya'ni solchimizni hozir cho'lishlarni chiqaramiz, no, uni test servis asosida yuritamiz. Chatchi darhol bo'ladi. Ozi faktik. Servisni obslujivaniya ham, u ham denga ko'ra, sotish zatrati ko'p. Ozi. Yo'q, ozi qarang, misol uchun, kir mashinani sotib olganingizda sizga 1 yil garantiya beradi, texnik obslujivaniya.
ma batareya soğutu otganda ertigi soğutu bitdi agar lanet men o'zim ishlab chiqaradigan bo'lsam men oluvchiga 3 yil garantiya beraman 3 yil tikka qapsin uni tekin buni marketingi va xodlar deb buni paydi Şu normatif hujjatga oid faoliyatni amalga oshirish to'g'risida, masalan, prokuratura, davlat xavfsizlik xizmati, keyin korrupsiyaga qarshi kurash agentligi, keyin ichki ishlar, keyin adliya. Shu 5 ta organ shu nazorat qilishi tartib belgilangan, keyin yili, adashmasam, 17-yil dedim. 17-yil. Sanasi. Aniqlik. Mohiyatini tushuntirib bering, qonunni nima deb bo'ladi? Qonun qabul qilinadi. Mana korrupsiya o'sha asosiy maqsad shu nazorat qilish, masalan, manfaatlar to'qnashuvi degan tushuncha bor. Masalan, manfaatlar to'qnashuvida u bevosita anaqa korrupsiyaga anaqa nima deydi? Korrupsiya ehtimolini kuchaytirib yuboradi. Masalan, uchun mana manfaatlar to'qnashuvi deganda masalan oddiy misol mana davlat xaridlari ham aynan shu uchun ishlab chiqildi-da. Masalan uchun oldinlari biz masalan uchun bir davlat masalan uchun nimagadir buyruq olmoqchi bo'lsa, uni nima asosida, masalan uchun tanlov asosida, boshqa bazalar bo'lmasdan, masalan pastda turuvchi kimdir bilan kimdir masalan uchun qarindosh chiqib qolishi mumkin, boshqa chiqib qolishi mumkin. Masalan katta miqdordagi masalan uchun davlat byudjetga zarar yetkazishi mumkin. Masalan davlat 100 ta parta sotib olish unaqa qilgan, masalan maktab yetkazib berish mumkin, unaqa qilgan. U pastdan masalan uchun bitta partani bozordagi narxi deylik masalan 300 ming so'm, 200 ming so'm, lekin uni har bittasini 2-3 milliondan o'tkazyapti. Mana bu masalan uchun korrupsiyaga o'chaydigan bitta holat deb hisoblayman. Faqat shuni boshqa. Keyin misol uchun mana anaqa bor. Bir anaqa misol uchun davlat doirasida misol uchun qarindosh anaqachilikka ham yo'l qo'ymaydi. U ham misol uchun manfaatlar to'qnashuvini keltirib chiqaradi. Hop, yuristsiz-ku. Korrupsiyada misol uchun korrupsiya ham misol uchun normativni huquq hujjatlarda ham bormi? Adliya vazirligi o'zi hozir bormi deysiz? Nima vazifasi adliya vazirligi? U asosan anaqa asosiy vazifasi anaqa targ'ibot tashviqoti bilan shug'ullanadi. U asosan bevosita misol uchun tadbirga nimalar qila olmaydi. Asosan misol uchun mana o'zi JKda ham bor misol uchun agar to'xtatib o'tadigan bo'lsa 200 ming pora olish. Xo'p, Adliya vazirligi normativ huquq hujjatni korrupsiya qarshi ekspertizadan o'tkazadimi, o'tkazmaydimi? Ekspertizadan o'zi ko'p normativ hujjatlar birinchi adliyadan o'tib, keyin vazirlar mahkamasiga kiritiladi. Buni bilamiz, u tartib. Buni so'rayotganim yo'q. Mana misol uchun korrupsiyaga hujjat keldi, ular strategiya ishlab chiqdi. Uchi adliya bersam, menga korrupsiya qarshi ekspertiza qilib beradimi yo'qmi? Ekspertizadan o'tadi. Shan so'rayman. Yurist bo'lgandan keyin yuridikka javob berish kerak. Qonunga asosan adliya ma'lumot bu narsani bajaradi, biroq meni to'g'ri. Bo'ldi. Qonunga qisqa. Shan so'rayotsam. Qaysi tillarini bilasiz? Rus, ingliz, tojik, fors bilan yozilgan, na qanday rus, qaysi darajada bilasiz? Rus tilini yaxshi bilaman, ingliz tilini ham shu bilaman, fors tilini ham tabiiy bilaman. Ona tili. Inglis tilini nima deysiz endi boshlang'ich. Yo, savolni qarab, savol bersangiz javob beraman. Sochib tayyorlangan. Ta misol uchun reading ko'proq kuchliroq, chanut emas, lekin nutqam harakat qilaman. Dokumentatsiya na rus tilida ekan. Сможете работать? А, что? Да, я могу. Все документы или как там начинать читать и анализировать.
Mana savollar yo'q. Savollar. Yana bitta sizga da. Ya, ma'lumotga beramiz. Strategiya. Strategiya ko'rib chiqas, o'rganib chiqas. I qisqacha tahliliy bir varoq tahliliy axborot. Çünkü bette yığma akbarat tahlil bölümü gibi bize kalpına kılamızı, namzadan kurumamızı, aynı işiyle şu boladı, şu anca praktikada kurma açı bize, mobil siz kabinet, kompüterden tabinle versiniz kalsa, bette oturup değil, bu arada, mahvelerimizi. Okul verseydim hocam, okul verseydim. Bette oturup yazmıyordu. Bette oturup yazmıyordu, okutuk gibi. Yarın da kompüter alana kalıp tabinle versiniz. Kengi namzatı çakır uyuyla. Her bitti namzat bir şuna anahtar tuttur. Bu kişiden alalım ya karşısını çaz. Nurbe, yarım saat kem ona tahlil kılıç ki bir saat verin. Bir saat geçen. Uzun uzun. Bir yarım milyon. Bir saat. Bu sen stresin. İyi pahalı. İyi pahalı. İnovasyon Rojenç Bazılıkçı, Merkezi Adorat'ı, onun hoşçakalık sohbet atışladı. Aynı tabla bölüm boşluğuna, strategiya boşluğunası Cuman Farkov, yüksek bölümün boşluğu Şükürtü'ye gönderdiyip, korrupsiya bazılıkçı bölüm mütexassis sohbet planlamasına kısa uzun malumot verir. Tug'ilgan naqlaringiz kerak emas, sizga aynan oxirgi ish faoliyatingiz bo'yicha gapirib o'tsangiz, i nimaga aynan mana shu vakansiya lavozimini tanladingiz, aynan innovatsiya rivojlanish vazirligi tizimidan uchun tanladingiz, vazirlikda o'rganib chiqdingizmi, ma'lumotlar oldingizmi vazirlikda o'rganishda, sizning tarafdan nima vazifalar bizga yuklatilgan, strategiyamiz qanaqa ekan, nima yo'nalishda ishlayotganimizni ma'lumotga ega bo'lsangiz, gapirib o'tsangiz. Qaror, funksional vazifalar nima? O'zingiz shug'ullanasiz, nima qilasiz? Axborot ish faoliyatimni. Da, ish faoliyatimni asosan sifat mahsulotlarini asosan import tovarlari sifatini tekshirishda tahliliy ma'lumotlar o'tkazaman. Misol uchun, yaqinda bo'ldi, oziq-ovqat mahsulotlari import bo'layotgan. Misol uchun, Rossiyadan va Belarusiyadan bo'lgan tovarlarda sifat mahsulotlar aniqlangan. Bu shu faoliyatda o'zimiz respublikamizda supermarketlar, misol uchun Makro, Karsinka, Baraka shu asosiy supermarketlarda sotilayotgani aniqlangan. Shu bo'yicha tahlil ma'lumotlar o'tkazilib, bizni qoshimizda departament bor. Profilaktik o'tkazadigan shularga ma'lumot qilib tayyorlangan. Nimaga bu yo'lni tanladingiz? Axborot yig'ma qilib tahlilni sal направлениеңiz drugoy, yoki получается sifat tekshirasizmi? Albatta, bizda butun vazirlik, quyi tashkilotlar, hududiy boshqarmalarni, masalan, ma'lumot beriladi ish holati bo'yicha rejim haqida. Bu standart ishlagansizmi? Qaysi bo'limda? Axborot tahlilida. Axborot. Ну, либо по качеству продукции. А, по качеству продукции. Я же, ну, я же снимал. Я же, я же снимал. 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 Я же Rahmat bir kuratda kam
Ana ha vazifeler kimler mi planlamış diye soramıyorum ben. Bayağı mı vazifelik yapacağım tamamen çıkar. Var iki üç hatta asosiy vazifelerimiz aynı. Kaçta ne problemi bu yönelmiş bu çeşitli de vazifeler. Yine asıl cadelerden ahaliye mesela şu an gittiğimizde asıl tabut kalır. Sadece ben özüm şu şekilde yapıyorum. Şehir sosyeti var ki yani. Şehir sosyeti? Evet. Vazifeden. Biz de 30 sorun altıydı ki. Bizim tarafımız satılardı. Satılardı gördün değil mi? İnovasyon dediğin de ne var o çınlar? İnovasyon dediğin bundan sonra güzel bir anda ıhtıra olmuş. Ne var o? Ihtıra olsa bulasın mı var mı? Siz kim bu? Bu standart işlesiniz mi? Havasın mı? Siz gidin YouTube'da. İşlisi de bu havasın şu an. Doğru mu? Sertifikasyon biraz silindi işler çıkarış ki. Doğru mu? Sertifikasyon adresiyası var. Laboratuvarası var. Kıtır olmadı mı? Ne mi olmaz? Kıtır olmadı. İnovasyon asosu ixtirodir. İxtiro yangi ishlanma, yangi texnologiya. Intellektual mulk bitta obyekt hisoblanadi. Sanoat namunasi bor, tovar belgilari bor. Chet tili, rus, ingliz tili, yozgansiz, qanaqalar yozasiz? Sorun orta derecede. İngilizce'de doldurursun. Seviyesizde. İngilizce'de benim organ mesajım. Ne çağırız? Ayrıca 2016 yıl tavşarı geldi. 5 çıkı. Bazı 13 derece uçurken yapalım. Magistratura okuyorsun mu? Bakalavra 2000. Magistratura'ya açıklığı görüyor. Sada bazı ayrıca tergeli görüyor. Bazı o buna kadar şey gitken diyor hala. Yaşas Joy Andrzejska Oblast. Andrzejska yaşas ya da Toşkin? Şurada yaşayalım. Ertege Toşkin'i geliş mumuları. Ya ona kumam koyuyor. Zadanya da edeyim. Andrzej soruluyor. Sıldıra mı sorulur? Ben az mavi strategi. Özbekistan'ın mavi çiğneti Özbekistan'ın. Bunun mavi strategi. Tahlil bu geldiğinde zadanya bir oldu. Siz bir. Bir soğuk oku bir olmazı. Organı oku çıkarsa, bir var rolü bu işin ki tahmin edin anıtlarını tutarız. Kim var yani? Var mı ki İngilizce? Ne? Azimov sağ ol. Bu sıkıntı mı? Bu sıkıntı mı? Bir saat geçen vakti siz geliyorlar. Bu ne yaptı? Sabah. Azim sabah şeyin sabah şeyin. Evet sabah. Başka bir tane mi geliyor? Ben de bir şey bilmiyorum. Tabi Azimcan, hatta ben bir gün önce bir gün önce davranış listesi var. Sabah Azim sabah. Maşı bir işte nömmelleri yerleştiriz, uzun inisiyatiyle kılığa rahvarlarız oturup da teşebbüs kılığa bazılık nöme fayda istiydi. İşte boş mutakası ki mağazı hayır kadrıma dolayısı mı? Şunu yapıp okey. Şu 20 yıldan beri işleyeyim mi? Kaç tarafa kadar yapayım? 20 yıldan beri işleyeyim mi? Ben sağ olayım. Mutakası konuş değil mi? Şu arsana bu şey. Onu başla bir yazarım, bacarım. Uzun, yani çok ana kadar tatnaşken mi? Biraz da bu reiklerde, o çok bazı reikler kadar oldu. Teşebbüs konuna, inisiyatiyle çıkar, yo BG, yo konsiyon diye bağırıp, davet zaman, ben mamı kısır yakışı bulur, ben mamı taklif yerim, mamı yapıp yapıyız mı? Taklif bir yerim yok. Qayerda YouTube'ingiz bordir, mana shu kim ichida vazirlikda
Endi YouTube ko'rasiz, bolalar mana o'zini tashabbus qilib, o'zini ko'rsatib, o'sha yetakchidan bosh bo'lish vaqti, bo'limi o'zi boshqarma boshlig'i bo'lib ishlashmoqda. Sizlar inisiativni bir qanaqadir. Endi inisiativ o'sha jamoada ishlaymi, o'sha общий, o'sha vazirlik. Jamoada ham hamsa ishlaymiz-da. Qoborotgan siyosatida o'sha qatnashamiz. Berilgan topshiriqlar o'sha vazirlik. Toplam strategiyani anchalana komanda ishladi. Siz ham qanaqa qo'shdingiz? Men ham qatnashdim shu qanaqa bir kichik bir qadam qildim. Shu bergan bir ikkita zadaniyada to'ldim. Strategiya zadaniya berishda qilishdi, lekin siz aytasiz bu taklif bilan strategiyaga men yo'nalishdim, men yozsak bo'ladimi deb chiqmadingiz? Nega berdingiz-ku anchi finalchi bo'lsangiz? Strategiya bo'yicha ma'lumotlar qilgan ishlaringizga bu chan so'rovdi. Taklifni shu aytgandek berganmiz edi o'sha chip innovation bo'yicha. Qarshi davlat tashkilotlari ichki nazorat. Yo'nalishlar bo'ladi o'zi. Finans bilan bog'liq bo'ladi. O'sha byudjet pullarini beradi o'sha finans. Endi asosan shu yo'nalish ishlaydi. Ma'lumot to'plashuv degani. Davlat ishidan. Bo'pti. Şimdi şey interesdi. Anladım, mali. Tercihimiz lan aslında. İki de şu adamlar işte bu da bunlar da şu. Ben de ben kapsayı tercih ediyorum. Sosyal tarafı. O'qdim. Nima qadar? Lekin tushundim o'sha yig'ilish bo'lganda tushuntirishdim. Da, sağ ol. Qadara, degan bo'lishda o'tirgan kuni bir varoq qilib o'zingizni fikringizni yozib chiqishingiz kerak bir varoq. Bir soatgacha vaqt. Yo'q. Rahmat.